Mana Qozog'istonda, Chimkent qalasida yangi eksperiment qilib, nerdan uladik ko'chat, bir ko'chatimizda mana o'rin kichkintoy bo'lganiga sal durust ne qilolmay qoldik. Juzumga aralashib ketib qoldi bizni juzum bog'larga. Yerda mana bir turli ko'chatimiz, bu boshqa sort. Tanasi qora, bu апорт или конфетка bo'lib kerak. Mana tag'ida bir boshqa sort. Yerdan payvandlangan mana. Yangi sort, bu da урожай i bor. Xudo xohlasa bu yil ko'ramiz. Мына golden. Golden alma mana урожай ga jatgan, yaxshi нормальный урожай lari mana. Manavimiz Serviyan almasi, короновидный almamiz. Chimkent qaytpasa ekada bu. Niyog'imiz точно esimizda yo'q. Bu niyog'i конфетка bo'lsa, niyog'i апорт mi shunday. Mana ko'chatimiz семеренко. Yerdan payvandlangan, mana уже payvand ko'rinib tur. Mana olmamiz tag'ida bir yangi sort. Qayoqdan yangi bir нормальный ne kelib qoladi, payvandlay beramiz. Mana sortimizda boshqa sort. Sal-sal og'ribdi. O'tgan yili nesini berolmadik. Mana shu yerdan уже payvandlangan. Mana sortimiz ham bir yangi sort. Mana yoqda tur. O'suvi nesi mana endi eng летний Xojona degan sortimiz полный урожай da mana. Уже eng ertaligi uchun уже burchga otyaptir mana. Ko'chatlarimiz. Xudo xohlasa yangi sortlar bari bir-biriga aralashtirib ekilgan. Hech qaysi butog'i bir-biriga o'xshamaydi mana. Mana boshqacha, niyaq boshqacha, mana qizil, mana sariq, bari bir-biridan ko'ktamdan boshlab kuzga deyin урожай beraveradi. Ko'ktamdan boshlab kuzga deyin. Buyoqda tag'ida 2-3 turli bor edi, ularni olib tashladik.